Endi şu hürlük ve müstakillik bugünkü hukum boyunca aytganda bunun için küreş kılgan peygamberlerden bir qancha bir misal bergen bolsak. Yukarı degenimizde bu peygamberlerine tevhid çakırış, ibadet, güzel ahlak çakırıştın sırt, hürlük, müstakillik yolunda küreş kıygan peygamberler köp. Asasen hemmisi muş yolumuz, hemmisi muş yol. Biz örnek süpte de bir yaki ikkene tılgalaydı vaqt münasebeti bilen. Biz Musa aleyhisselam misal qalaydı. Kur'an-ı Kerim en köp vaqalik tilganılgan, en çoğ jallat, en çoğ irqi qırgınçılıqni ep bağan, en çoğ tajavuzçı hakimiyet taqabul tuğan Musa aleyhisselamның vaqaligini tilgalaydı. Musa aleyhisselamның vazifesi tevhid çakırış, yoki iman çakırış, yoki tebliğ qilib qo'yish bilan cheklanib qolmadi. Bunu ulamalarımız, vaizlerimiz, davetçilerimiz ve İslam emel kılmayan deydiğin karınlaşma obdan biriş lazım. Musa aleyhisselamның vazifesi faqatla tevhid çakırıp qo'yash, yoki imanga chaqirib qo'yash, yoki ibadetlerini ada qilish, yoki güzel ahlaklı bo'lish bilan cheklanib qolmadi. Buni asosiy vazifat qildi. Bundan boshqami, ya'ni payg'ambarlik taqazzosi bilan ebbagan nurg'un ishlar bor. Buni musulmonlik taqazzosi bilish lazım. Musa aleyhisselam bir tarafdan kavmini Beni İsrail'den ibaret, İsrail has olğanlıqsın Musa aleyhisselam. Beni İsrail'den ibaret kavmini hidayetke tevhid çaqagan bolsa, yani bir tarafdan qulluq işini yaşavatkan, mahkumluq işini yaşavatkan, xorluq işini yaşavatkan, azap işini yaşavatkan, irqi qirg'inchilik işini yaşavatkan Beni İsrail'nin mustaqillik, hürlük üçün Firavunga ve Firavunninki sistemisiga jang e'lon qildi. Qur'onning nurg'un oyatlerde bu ro'shanmi so'rashar. Qur'oni Karim qarasak, Firavun hakimiyetining bir shaxs va uninki atrofidagi sistem hakimiyetiningki Musa alayhisolamning qavmi bo'lgan Bani İsrail qanday bir zulm qilganligi, qanday bir tajovuz qilganligi, qanday bir irqiy qirg'inchilik qilganligini bunday tasvirlaydi. Yastadif ta'ifatan minhum. Firavun öz mamlakati, öz hakimiyeti ostiga kirgan yoki elib olgan yoki ishg'ol qilib olgan qavmlarni bir bölükini yastadib qattiq bozaq qildi. Ajoyib bozaq qildi uni. Ko'z gelmedi, e'tibor qilmadi, ig'ir darajada xo'rladi. Bu xo'rlash naqshi bo'lgan esa erkaklarninki hammasini, qarilarni hisob qilmagan chaqda yoshlarning hammasini yug'ishdi dedi. Bo'g'izlab tashladi. O'tda dedi. Belki bir qismini zindonga atgan bo'lsa, yuzlab oyatning taqozosi yuzlab yoshlarni yug'ishdi dedi. Ayollarni, qizlarni xizmat qilish uchun, qul qilish uchun, xo'rlash uchun uni ep qoldi, uni hayot qoldi. Dal bugungi Uyg'ur xalqi, Uyg'ur millat duch kelayotgan qirg'inchilikqa o'z vaqtida Bani İsrail Firavun hakimiyet tarafidan duch kelgan. Bu Qur'onningki bayoni, Qur'onningki tasavvuri bizga bayon qilib berish. Musa aleyhisselam qulluq ishida yashayotgan, xo'rliq ishida yashayotgan, har turli izilish duch kelayotgan qavmini hidoyatga boshlashda va ularni bu xorliqdan chiqish faqat tabliq qilib qo'yish bilan kifoyalanib qoldi. Mening vazifam tabliq qilib qo'yish, qag'in nim bo'lsa bo'lmamdi deb bilan qo'l qo'shirib o'tdi. Bu qavmini tavhidga chaqirish, hidoyatga chaqirish, sog'lom yo'lga chaqirish bilan birlikda nima ish qilsa, millatining qavmining elini ochdi. Zulm qarshi turinglar dedi. Bu xo'rliqni qabul qilmanglar dedi. Mustamlikni qabul qilmanglar dedi. Inson bo'lgandan keyin o'rnlarni dast turinglar dedi. Insondek yashanglar, musulmondek yashanglar deb Firavunga qarshi zulm hokimiyatiga, tajovuzchilik, ishg'ol hokimiyatiga qarshi turishga harakat etdi. Hem özümü Firavunga ochiq oshkora jang e'lon qildi. Musa aleyhisselam dedi ki, biz tevhid etiqodida yanmaymiz dedi. Yo'limiz shu dedi. Yo'l haritimiz shu. İman bilan ish qilamiz, iman bilan harakat qilamiz, musulmoncha harakat qilamiz, bu tevhid etiqod yanmaymiz. Enin kaynidan bu hürlük irodamizdan voz kechmaymiz dedi. Yani hürlükten voz kechmaymiz, mustaqilligimizdan voz kechmaymiz dedi. Sen qul bo'lmaymiz dedi. Qul olab, xor olab yashashni, ya zulmni qabul qilishni, ya sen bilan apaq-chapaq olab, maslashib yashashni bu rad qilamiz deb Musa aleyhisselam ochiq oshkora ifodalimiz. Buni Musa aleyhisselamniki vaqalik qarsak bu vaqalik aniq.
Musa alayhissalomning vazifasi nima desa, yuqori deganimizdek hidoyatga chaqirish. Tavhid e'tiqodi, ezib ketgan e'tiqodni islab tavhid e'tiqodi chaqirish, go'zal axloq chaqirish. Bu musiq. Buning bilan birlikda mahkumlik ishida yashayotgan, insonlik dafsanda qilinayotgan, irqiy qirg'inchilik duch kelayotgan o'zining qavmini bu xo'rlikdan qutqizish yoki ularga qutulish yo'lida, hurlik yo'lida mustaqillikka yetakchilik qilish majburiyati bor. Musa alayhisalom. Ening kendin ular bir vatan qurib berish, ular bir davlat qurib berish majburiyati bor. Bu yuqorqi nishonlarni Musa alayhisalom yaramliq bir shakl, to'liq bir shakl ado qildi. Tavhidga chaqiramiz, tavhidga chaqirdi. Xato e'tiqodlarni o'ngishida bo'lsa, millatning o qavmini o'ngishida. Zulmdan, xo'rlikdan, mahkumlikdan qutqazdimi desa, qutqazdi. Vatan qurpadimiz, qurpadi. Davlat qurpadimi desa, uning asos sapadi. Gerçi to'liq mevasini o'zini qilamagan bo'lsa-mu, yo'lni hozirlab berdi. Musa alayhisalom mush yuqorqi vazifalarni ado qilish yo'lida zulm qarshi turdimi desa, zulm qarshi turdi. Fir'avnning hokimiyati eng chong tajovuzchilik. Bugungilar yo'q uninki oldida. Bugungi vaqtda 3-4 o'g'amiz o zamonda eng chong shu. Nurg'oyani ishg'ol qilgan. Kurash boshladimiz, kurash boshladi. Inqilob boshladimiz, inqilob boshladi. Turmoq kirdimi desa, turmoqqa mi kirdi? Surganga qilindimi desa, surgan qildi. Qo'rqinch ichida yashab, u yerda qichiq majbur bo'ldimi desa, hijrat unga majbur bo'ldi. Namoyish qildimi desa, e'tirozlar bilan namoyish mi abadi. Bugungi zamonning til bo'yicha partizanlik harakatini abadimiz uni abadi. Demak, bu yerda zulmni qarshi turishda, tajovuzni qarshi turishda, adolatni qo'lga keltirishda, hurlik erishda Musa alayhisalom nurg'un qahramonliklarni, nurg'un fidokorliklarni, nurg'un kurashlarni abadimiz abadi. Bu orqali Musa alayhisalom o'zining vazifasini mukammal shaklda ado qildi. Qur'oni Karimniki bu Bani Isroilga bu shunchalar voqeadan keyin, irqiy qirg'inchilikdan keyin, Fir'avnning hokimiyatidan qutulib, bir yerga erishib bir vatanga erkin nafas ola oladigan bir sharoitga erishganligini Qur'oni Karim nimda tasvirlaydi, qarab boqing. Va awrasnal qawmallazina kanu yustad'afun. Bo'zaq qilingan, dafsanda qilingan, xo'rlangan, insoniy hurmati e'tiborga ilinmagan bir qavm bor, bir millat bor edi. Biz bularga eng barakatlab deb qaralgan tuproqni bularga berdik. Fir'avnning ishg'oli asridagi barakatli tuproqni bularga miros qilib berdik. Va tammat kalimatu robbikal husna. Bu Allohningki Bani Isroilga va'dasi edi. Yani Allah Teala müminlerge yardım bermen, hak yolda bangallarga, mening yo'lamni tutib mangan payg'ambarimga ergashgan, payg'ambarimning yo'liga ergashganlarga nusrat ato qilman deydigan va'dasi bor-da, uni ishga oshdi. Natija nima bilan? Desa, bima sabr. U yerda bir qonun yetdi. Sabrchanlik degan hammasi ya qo'shib qilib emas. Iymonni mustahkam turishning o'zi bir sabr. Haqiqatni mustahkam turishning o'zi bir sabr. Prinsipda mustahkam turishning o'zi bir sabr. Hurlik, mustaqillik, irodasi mustahkam turishning o'zi bugungidek har xil kuch ko'rtish, har xil besimasi, bu bir sabr. Munkar ishga taqobil turish sabr, harom ishning oldi o'zini tutulish sabr, kelayotgan qiyinchiliklarga bardoshlik berib tayyorlik qilish bu sabr. Hammasi 5-shiga tiqib olish bu sabr emas. Kurashni qilib turib sabr qilish. Ya'ni irodalik bo'lganligi, qonuniyat ish qilganlik uchun bu natijaga erishdi. Bu Fir'avn hokimiyatini va ularninki qal'alarni hammasini biz odamlarni vayron qilib tashladik. Bu Allohninki qonuni edi. Demak, payg'ambarning yo'liga ergashgan, payg'ambarning yo'lida mangan, iymonda mustahkam turgan, o'zining hurlik, mustaqillik shuarida mustahkam tura oladigan qavm millat bo'lib qolsa, bu oxirda natija qozonadi deydi Alloh taolo. Qur'onninki qonuni, Qur'onning ko'rsatmasi bu men. Demak, bu oyatlar qarasak, bunda nima uchun ular demasa, payg'ambarlarniki hurlik yo'lida, mustaqillik yo'lida, zulm qarshi turish yo'lida, irqiy qirg'inchilik qarshi turish yo'lida nurg'un badallar to'laganligi, jihad qilganligi, kurash qilganligi mana deb bu yerda chiqib turamiz. Haqiqatni mustahkam tursa, kimligini mustahkam tursa, sabab natija qonun bo'yicha ish harakat qilsa, buningdan chiqadigan natijani Qur'oni Karim ro'shan bayon qildi. Bo'libmi? Bir mahkumlik duch kelgan, qirg'inchilik duch kelgan, bugun kunlikda biz eng xor holatga qolib qoldik, boshqalarning bizni ko'rmaydi deb
yig'laydigan bir holat kelib qolgan bir millat Qur'oni Karim bunda bir qonuniyatni ko'rsin. Va nuridu an namuna alallazina stud'ifu fil ardi. Stud'if bo'za qilingan zaminda. Ma dunyoda bo'za qilingan deydi. Bu dunyoda xo'rlanayotgan, bu dunyoda boshqalarning zulmiga uchqayotgan ayında qavm bo'lib qolsa biz ularga bir in'om qilmoqchi edi. Yaxshilik qilmoqchi edi. Ya'ni umidsiz bo'lmanglar deydi. Allohninki sizlarga yaxshilikni irod qilgan tarafi bor deydi. Lekin bu ish o'zligidan bo'lmaydi. Sabab natijaga bog'liq, harakatga bog'liq, ish harakatga bog'liq, irodaga bog'liq, qonuniyatga bog'liq. Zaminda istodib bo'za qilinganlarga biz yaxshilik qilmoqchi. G'alba iymon aytganlarga mansub. O'zining prinsipini mustahkam turganlarga mansub. Enin keyin oyatimda va najalum ayn. Bularni sulton qilamiz deb bugungi zamonda bo'lmoqchi. Bo'za qilingan bo'lsa-mu, xo'rlangan bo'lsa-mu, irqiy qirg'inchi uchqagan bo'lsa-mu, bular chidamliq tura olsa, bardoshlik bera olsa sulton bo'ladi. Vazir bo'ladi, ministr bo'ladi. Hokimiyat bularning qo'lida bo'ladi. Va naj'alumul varisin. Zaminning egisi bo'ladi. Hatta bundan halqib o'tib balki tajovuzlarning zaminini bularning kontroliga kirish mumkin. Va numakkina lahum fil arz. Zaminda bular haqiqiy o'zininki irodasini yurgizadi. O'zi iroda qilgan qonunni tatbiqlay oladi. Insonga o'xshash o'zininki hurligini namoyon qila oladi. Zalimlar Fir'avn bo'lsin va Fir'avnning askarlari va sistemalar o'xshab bunda zolim bo'lib qolsa, bularimiz ko'gillikni ko'rsin. Bu Qur'onninki qonuni. Buni kimga deydi? Bu Qur'on Karim bir tasalli sübtida, bir hikoya sübtida, rivoyat sübtida demayotdi. Bugungi zamondagi, ya bundan ilgarigi zamanda, bundan keyingi zamondagi mu'minlarga musulmonlar yo'lni xaris ko'rsatadi. Umidsiz bo'lmasan, qiyomatgacha. Umidsiz bo'lmasan. Balkim bugungilikda boshqa biri sendan ustunlikni egallagandi. Boshqa birisi o'zini hammadan cho'ng ko'rsatib iloh da'vosi qilgandi. Ammo haqiqat boshqa edi. Bu qonuniyat olmishdi. Sen mustahkam tura olasan, ilm ma'rifatga atlansan, hammadan muhimi aqidangda ilohninki payg'ambarning yo'lida manga olasan, sabab natij qonun bo'yicha ish harakat qila olasan, g'alba yana oylanib san keladi. Umidsiz bo'lmadi. Yo'lning xaritasi bu. Xo'sh, xo'sh. Mana bu Musa alayhisolamning voqealigi boshqa nechilgan payg'ambar bo'lib qolsa. Ko'p rahmat. Ikkinchi bir misolni men qisqalam deb o'tdim. Isa alayhisolam balkim ko'pinchalar buning nima ishi bor deyish mumkin. Chunki 33 yoshida voqealigi uzilgan bir payg'ambar insonlardan. Isa alayhisolamni qisqa deb o'taylik. Isa alayhisolam Yahudlar kelgan payg'ambar. Yahudlarning payg'ambari. Garchi bu Yevropa qit'asi keyin xristian dini u yoq taqalgan bo'lsa-mu, asli Yahudlar kelgan payg'ambar. Isa alayhisolam bu Yahudlarning ozg'un e'tiqodini isloh qilish Rim imperiyasi besib olgan zamondagi bir davrga kelgan. Bu Yahudlar Rim imperiyasining zulmidan qutqizish va bularni bir hurlik tuyg'usini qo'g'dash uchun qo'lidan kelishicha jiddiy faoliyat qilgan, harakat qilgan, kurash qilgan payg'ambarimiz. Isa alayhisolam faqat ruhaniyatga chaqirgan emas. Chunki hozir qilib qolgani u asli iloh aytgan kitob emas. O'zgartirilgan. Asli tarfi bor. Bu Isa alayhisolam o'zining qavmini Rimliklarniki qirg'inchiligidan bo'zaq qilish uchun, ozod qilish yoki ular bir hurlik yo'liga chiqarish uchun tavhid yo'liga qanchalik kuch chiqarib da'vat qilgan bo'lsa, hurlik uchun shunday da'vat qiladi. Allohning yo'l qanchalik da'vat qilgan bo'lsa, hurlik uchun, mustaqillik uchun shu darajada kuch chiqaradi. Hatto bir so'rinda Yahudlar to'plashgan cho'ng bir buniki haykal deb atildi, ma'bad ibodatxonasida shunday deydi. Chayanning balları edi, jilanning balları edi. Yahudlar xitob qilib. Ma'baddikilar, oqsoqollar sho'llanki. Chunki ilohiy ko'rsatmani o'zgartirgan, to'g'ri yo'lni buzgan, mal dunyo uchun setilgan, millatninki u ham bu yoqqa to'zib ketishiga, parchalanib ketishiga sabab bo'lgan cho'nglar ham satqullar. E'tiqodiy satqullar, fikriy satqullar, mansab satqullar. Hey, apaydi, enim. Jilanning balları edi. Men bir so'ygi payg'ambari bo'lish bilan birlikda shu vaqtning o'zida hurlik va mustaqillikning payg'ambari degan bir so'zni ishlatgan. Agar bu so'z Injilda kelgan bu so'z to'g'ri bo'lgan bo'lsa. Buning manbasi o'g'achqa Qur'onda yoki hadisda bu aniq nas bo'lmag'achqa buni biz ta'kidlamaymiz. Ammo Isa alayhisolam bu zulmga qarshi, tajovuzchilik qarshi harakat qilgan payg'ambarimiz, harakat qilgan payg'ambarimiz. Shu eng oxirgi insonga yaqin bo'lgan payg'ambarlardan ikkini vaqtmas ikkini bayon qildik. Xo'sh, xo'sh. Ko'p rahmat. Kimlar keldi, kimlar ketdi bu dunyodan. Haqiqatan
Qur'oni Kerimning içinde nurgulluğan qıssalarda ilgirki ümmetlerin qanday halak bolganligini, peygamber bilen bolgan diyaloglarni hammasini acayip so'zlaydi Rabbimiz. Firavunninki misallari chiqib qoldi ama shuni deyotgan vaqtida Firavun Bani Isroilninki o'g'illarini o'ldirib, qizlarini ham tirik qo'ygan qoldi. Bu Xitoyda bir misal selishtirma qildi. Bugun shundaq bir davrda yashayapmizki, Xitoy tajovuzchilari shu zaminda ashunday cho'ngchilik qilgan Firavundan eshib ketdi. Milyonlagan farzandlarimizni qizo'g'al demay o'ldiryapti onasining qo'sqida. 9 aylık bo'lib bo'lgandimi rahim qilmasini o'ldirgan bir necis kafirning ostida biz ham hozir.